Tarix şunu tasdiqlaydiki, yurtimiz barcha zamonlarda ilim ma'rifat beshigi sanalib, ona diyorimizdan yetişip çıkan büyük simolar o'zlarining betakror aql zakovati bilan dunyoni lol qilib kelgan. Ayniqsa qadimgi nasaf allomalari hayoti va ilmiy merosi buning yaqqol dalilidir. Qashqadaryoda juda ziyoratgoh ko'p. Ba'zan Qashqadaryo deganda o'zim ko'z oldimga keltiraman katta bir ensiklopediya. Hali o'rganilmagan ensiklopediya, bir ozroq bir qismini sal varaqlashgan. Hali shunday turibdi varaqlar, sahifalari o'rganilmagan. Qashqadaryoning har bir qadam joyini o'zi bir ensiklopediyani bir sahifasi. Agar bir 3 metr qossangiz, madaniyat qatlamlar chiqaveradi. Tamarkanlik bir ustozimiz bor, Komilxon Kattayev. U kishi o'zlarini bir o'sha kitoblarida bir o'xshatib berganlar bu zaminni. Jahon ilm ahli deyaptilar. Dunyoda eng muqaddas zaminlar qaysi joylar ekanligi to'g'risida ko'p tortishuvlar bo'ldi deyaptilar. O'sha tortishuvlardan oxirgi nuqta qo'yilgani birinchi muqaddas zamin sifatida Falastinni ko'rsatdilar. İkincisini Makka, Madina. Oxirgi payg'ambarimiz chiqqan joy va Qur'on nozil bo'lgan joy. Uchinchi muqaddas zamin aynan Mavraun Nahrga kelib to'xtaldilar. Eng ko'p avliyolar yashab o'tgan va avliyolarni shu zamin voyaga yetkazgan, shu yerda tug'ilib voyaga yetgan zamin Mavraun Nahr degan bir to'xtamga keldilar deb kitoblariga keltirganlar. Juda xursand bo'ldim. O'sha Mavraun Nahrni bir bo'lagi aynan O'zbekiston. Mana shu Nasaf viloyatida ham Kesh viloyatining har bir qishlog'ida shunchalik allomalar ko'pki, Nasafiylar, Keshiylar va ko'plari o'zlarining qishloqlari bilan bog'liq bo'lgan Afroniylar, Fazdaviylar, Baladiylar, Qojoriylar, Sakabdiyoziylar, shunga o'xshagan o'zining qishlog'i bilan ham aytilgan narsalar juda ko'p. Bu Abdulkarim Samoniyda o'sha nasabnoma kitoblarini o'rganib chiqilgandan keyin ko'plab qishloqlarni men o'shardan bildimki, shu Qashqadaryoda ekanligini mana shu qishloqlarda. Ko'plari o'zining nomi bilan qolgan, jo'y ko'plari o'zgarib ketgan. Endi bu yurtda mana birgina qadimgi o'sha Nasaf viloyatini o'zini oladigan bo'lsak, Nasaf shahri markaz, buni atrofida qadimgi qishloqlar juda manzilgohlari ko'p. Bitta mana G'ubdin qishlog'ini olsak, hozir 11 dan ortiq G'ubdiniylar o'z davrining mashhur muhaddislari, fiqhshunoslari, shunaqa bir katta allomalarki, 10 dan ortiq ism familiyalari biz o'rgandik hozirgacha. Bitta qishloqda o'zidan. Yoki bo'lmasa Afron. Hozirda bizda Obron deymiz, o'zi aslida Abdulkarim Samoniy kitoblarida Afron deb yozilgan ekan. O'sha Afroniylar o'rdi ham bir 10 ga yaqin. Hattoki Imom Buxoriy kelib o'sha Afronda turganlari, u yerda qarindosh urug'lari bor bo'lganlari masalan keltiriladi shu kitoblarda. Shunchalik ulug' zamin ekanligiga men iymon keltirdim o'sha ustozimizni shu aytgan gaplarini fakt sifatida, asos sifatida. Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanidagi Qovchin qishlog'ida kalom ilmining buyuk darg'alaridan biri Abul Mo'in An-Nasafi abadiy qo'nim topgan manzil joylashgan. Ziyoratgohga yaqin joyda Hoji Shamsiddin Xalvoniy mangu qo'nim topgan manzilgoh bor. Abul Mo'in Nasafiydan bir 500 metr chap tomonga, sharq tomonga yurilsa qishloqda orasida bir yana ziyoratgoh bor. Bu qishloq To'raqul mahalla deydi. To'raqul mahallaning qabristoni bor. O'sha qabristonning yonida qadimiy, o'ta qadimiy ziyoratgoh bor. U binolari saqlanib qolgan. Men 6-7 yoshlarimdan u yerlarga borganman. U paytlar binolar ancha bekin usti yopilgan, hali har holda bir hujralar bo'lardi, boshqalar bo'lardi. Keyinchalik umuman qarovsiz qolib ketib, juda o'pirilishlar bo'lib, juda vayronaga aylanib qolgan edi. O'sha yerda bir qabr bor. Qashqadaryo zaminida, umuman O'zbekiston zaminida shunaqa ham to'xtamga kelindi.
En kadimgi kabirlerden ikincisi degan gapni gapirdilar. Birincisi o'sha Samarqanddagi Hisom ibn Abbos kabirleri bo'lsa, xuddi o'shani nima hajmidagi, o'shani o'lchamidagi, o'shani ko'rinishdagi kabir Soroqulda o'sha ziyoratgohda saqlanib qolgan. 1200-yillarda qilingan u kabir. Sababi o'sha kabirni topganimizdan keyin ham janub tomonida ham shimol tomonida o'zimizda oyoq uchi tomonida va bosh tomonida deymiz qabrda. Qadimiy yozuvlar saqlanib qolgan. Bu yozuvlar ham shunchaki yozilmagan. Sopol ali kulollar g'ish qilgan kul g'ish aligi loy hali qotmagan paytda shunga o'yib shu tarixda yozilgan. Tarix o'yib yozilgan. Ham bosh qismida ham orqa qismida. Endi vazirlar uatni chaqirdik. Munavvarib professor o'qish keldilar. Bular o'qidilar. Hoja Ali al-Halvoniy ibn Shamsiddin Muhammad al-Halvoniy Imom Haramayn va shuna ketgan. Oyoq uchida bu sulik sohibi haqiqat sirlarini ochuvchi, karomat egasi va maqomat egalari deb bu ancha yozuvlar bor. Biz bilganimiz o'sha qabr toshidagi yozuvlar, ularda o'sha Shamsul Ayma deb keltirilgan, ya'ni o'sha imomlar quyoshi degan. Keyin imom ikki masjid imomi deb atalgan, o'sha Makkada va Madinada payg'ambarimiz masjidida imomlik o'tgani haqida turli fikrlar keltirib o'tilgan va o'sha qabr toshida ham keltirilgan, masalan biz bilamiz, qabr toshlar o'sha islomiy shaklda o'sha 11-12 asrlarda eng qadimiy shakli bu o'sha Shamsiddin Halvoniyning qabri hisoblanadi. Undan qadimiysi yo'q. Ayni paytda Qashqadaryodagi eng qadimiy qabr aynan islomiy shakldagi qabr Shamsiddin Halvoniyga tegishli. Demak, bu yozuvlar o'sha quloqi gumbazli, keyin peshtoqi, ham hozirgi qishloq tarixidan ham ko'p narsani so'zlaydi. Aynan Allomani qabri Shamsul Ayma unvoni uncha bunchaga berilmagan tarixda juda sanoqli odamlarga berilgan. Shamsul Ayma imomlar quyoshi degan unvon. Imomlar quyoshi. To'g'ri, tarixda men Halvoniylar to'g'risida ancha haligi kitoblarni varaqladim. Ancha bitiklar bitilgan ekan. Bu kasb bilan bog'langan. Xuddi sakkoki deganday, sakkoki pichoqchilar, pichoqchi degan usta pichoqchi. Bu kishi halvoniy, bu kishi nisholda halva shunga o'xshagan narsalar yasaydigan asli Shayx Shamsiddin Halvoniy ham, u kishining o'g'illari ham. Xo'sh, mumtoz manbalarda Shamsul Ayma, ya'ni imomlar quyoshi deb e'zozlangan alloma kim? O'zotning qanday karomatlari bo'lgan? Bu kabi savollar bugungacha ko'plab ziyoratchilarni, ziyolilarni qiziqtirib kelmoqda. Qo'l yozmalar institutiga bordim, orada domlalar bilan suhbatlashdik. Uvaydilar uvaytib ko'p yordam qildilar, rahmatlar. Mana varib ko'p yordam qildilar. Lekin yozuvdi Imom Haramayn degan joyga kelganda deyarli O'zbekistondagi qadimiy yozuvni o'qiydiganlar to'xtab qolishyapti. Imom Haramayni faqat Xorazonda bir kishida Imom Haramayn bitta Haram masjidining imomi o'tganliklari bor. Imom Haramayn bu yerda ko'plik bo'lyaptiki, Imom Haramayn ikki Haram masjidining imomi degan mazmunni beradida. O'shanda bu tortishuv haligacha davom etyapti. Ubaydulla Vatib aytdilarki, hayotlik paytlarida shuni aniqini keltiraylik, yaxshisi Makkaga xat qilib yuboraylik deb Saudiya Arabistoni elchixonasiga bir xat bilan chiqdilar u kishi va rasmi bilan berdilar. Rasm bilan jo'natdik. U bir yarim yillar ketdi bu jimjit bo'lib, bir kun menga telefon qildilarki, xatga javob keldi. Men keyin bordim Toshkentga. Bordim, keyin ko'rsatdilar mana xatni. Ular tarjima qilibdi, hammasini tarjima qilibdi, yozuvdi o'sha qadimiy yozuvdi, haligi qilibdilar. Bitikni qog'ozga tushirdilar-da,
İmam-ı Haramayn degen joyiga bir 10 ta nuqta qo'yibdilar. Ular ham to'xtalishibdi-ku, lekin ostiga yozdilar-ku, toshda shunday so'z bor. Lekin biz Makka'daki imomlar ro'yxatini bir kuzatamiz. Agar shu ro'yxatda bo'lsa, rostdan ham imomlik qilganlar. Shuning uchun biz yerga to'xtaldik deb ular ham to'xtalibdilar. Endi bu toshni yoz, keyin tarix institutida bir tinib tinchimas olimimiz bor. Qashqadaryolik Fazli qishlog'idan Qashqadaryo qabr toshlarini bilan shug'ullanadilar, bitiklari bilan. O kişi okudular, o kişi hem İmam Haramayn'e toxtaldılar. Yende yana bir yarım ya onda bu bitik bunday yemez, bu bitik bunday yemez. Her kıl gap sözler bulu organdakin. Ma ettim şunu okuyduken sizge tanışla bulsa yana yubarayla gitsem. İran'da bir kabir taşlarını organ edigen mahşur kişi var eken. Şu kişi geyi bardılar hatta. O işende orada aytibdiler ki İmam Haram Mescidinin imamı deb okulmaydı. Haram mescidleri imamlarının fahri deb belge mazmunu bar deyibdiler. Ayında onda olsaydı 2-15 bir otuz. Haram mescidlerinin imamlarının fahri bugünden keyin o kişi o şerge imamlık ötken ekenler de bundan çıkadı. Lekin o kışta aytdilar ki iki haram masjidinin imamı deb okulmaydı. İki haram masjidlar imamlarının fahri deb okuladı. Degan nimani beribdilar ki şu anadar menga şu bitikni taşa berdiler gördüm. O'sha davrda hukm surgan ijtimoiy siyosiy vaziyat haqida aytib o'tmasa bo'lmaydi. Çünkü sababi aynan Shamsiddin Halvoniy ve o kishini bir davrda bir joyda yashagan Abulmu'yn an-Nasafi yaşayan davrda Peygamberimiz vefattan 400 yıl vakti ötken bu davrda işte İslam onu İslam'a karşı bugün hücumla adaşkan okumla ula ilgar sorgan gayele işte cemiyet hayatı gem uzun ancakini tasarını kursitken bir davr bugün yani şu davrda işte Murciye, Kadariye, Mutazile kabi türlü işte adaşkan okumla tamamından çünkü katta gayeler, fikirler ilgar sorulgan ve ulan en ahametli tamamı işte bize etken, adaşken, lekin ula bilimsiz bulmagan. Ve uz davrida ulaga karşı işte asoslu fikirler, raddiyle getiriş, ulan fikirler noturu ikalligini ispatla biriş, işte har bitta olimdan katta masuliyet talab qilgan ve bunga hammayam jazm qilolmagan. Hatta işte uz davrida katta olim sanalgan odamlar ham ulaga yeterlice raddiye vermegenlik için ular uzunluğun faaliyetini yani hem güçlü devam ettirişken. Ve şu davrda işte Abulmu'yn Nasafi, Shamsiddin Halvoniy kabi ulamalı yetişip çıkan ve ular uz asarları da işte adaşken fırkalığa zıt ve ularının adaşkenliğine asoslu bir uçu fikirlerini bildiri uçuşken. Manbalaga göre işte biz de Hanafiye mazhabını, biz işte Maturidiye talimatını ki ular asosiy targ'ibotchilar hisoblanadi. Şu manbalarda aytilishicha, o'sha Imom Maturidiy yoki sog'ligi sababli yoki o'zini ijtimoiy holati, balki o'sha moddiy imkoniyati yetmaganligi sababli o'zi yashagan hududdan boshqa joyga chiqa olmagan va uni ta'limoti keng yoyilmagan va bu ta'limoti dunyo bo'ylab keng yoyilishida aynan shu olimlar, xususan Abulmu'yn Nasafiy katta o'rin tutgan deyiladi va o'sha davrda Abulmu'yn Nasafiydan biroz avvalroq yashab o'tgan Shamsiddin Halvoniy bu alloma yetarli darajada hali o'rganilmagan, ma'lumotlar kamroq. Manbalarga ko'ra Shamsiddin Halvoniy As-Saraxsiy, Fahrul Islom Al-Pazdaviy, Abul Yusur Pazdaviy singari mashhur olimlarning ustozidir. Fahrul Islom Al-Pazdaviy mashhur fiqh olimi Najmiddin Umar An-Nasafiyga, u kishi esa Hidoya asari muallifi Mavlono Burxoniddin al-Marg'iloniyga ustozlik qilgan. Bu ham Halvoniy ilmiy salohiyati nechog'lik yuqori bo'lganini tasdiqlaydi. Shamsiddin Halvoniyni qanday islom tarixida, umuman islom olamida o'rni qanday bo'lganligini bilish uchun bitta
faktga, dalilga e'tibor qaratsa bo'ladi. Mana biz bilamiz, yaqin-yaqingacha, xususan ruslar boshqaruvi davrigacha bizda shariat masallari, masalan, jinoyat, ma'muriy masallar o'sha hidoya asari, ya'ni o'sha Burxoniddin Marg'inoniyda hidoya asari asosida tartibga solib kelingan. Ya'ni bizda bugun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks, jinoyat kodeksi deb atagan kodeks asosida bajargan o'z davrida. Demak, biz bilamiz, Burxoniddin Marg'inoniy juda katta fiqh olimi. Şu olimni ustozi Najmiddin Umar an-Nasafiy bo'lgan. Najmiddin Umar an-Nasafiyning ustozlari Pazdaviylar bo'lgan. Va mana shu Pazdaviylar, Saraxsiylar kabi olimlarning ustozi aynan biz aytayotgan Shamsiddin Xalvoniy bo'lgan. Ya'ni shundan ham biz u olimni, ya'ni allomani ilmiy darajasi, bilimi, o'z davridagi salohiyati qanchalik bir yuqori bo'lganligini shu faktdan ham bilsak bo'ladi. Turkiyalik olim Fuat Kubrulzoda Abulmo'in Nasafiy hazratlari to'g'risida bir ilmiy izlanishlar qilgan ekanlar va o'shanda aytibdilar-ku, Imom Maturidiy ta'limotini yana o'z o'rniga ko'tarishda hissa qo'shgan 5 ta alloma bor. O'shalardan 3 tasi Nasaf viloyatida nasabliklar. Ulardan bittasi Halvoniy debdilar. Ikkinchisi Abul Yusur Pazdaviy debdilar. Bizda hozir Ko'na Fazl deymiz, bir tepalik bo'lib qolgan, katta shahar bo'lgan o'z davrida Pazda, Bazda deb qadimda yozilgan. Va uchinchisi Abul Mo'in Nasafiy deb bergan ekanlar-da. Bundan chiqadi endi u kishi Shamsul Ayyima bo'lgandan keyin ikkinchidan Maturidiy ta'limoti bilan shunday shug'ullangan bo'lsalar ilmdor sifatida shakllangan bo'lib Shamsul Ayyima unvoniga ega bo'lgan bo'lsalar bu kishi kitob yozmagan bo'lishlari mumkin emas. O'z davrida oddiy pasxa va xomg'ishdan mohirona tiklangan quloqi gumbazli Shamsiddin Xalvoniy qabri majmuasi bugun asl qiyofasini yo'qotgan. Yillar va tabiat hodisalari kishilarning e'tiborsizligi binoga o'z ta'sirini o'tkazgan. 2013-yilda Hoji Shamsiddin Xalvoniy ziyoratgohini ta'mirlash tashabbusi ilgari surilgan bo'lib, maqbara binosi qad ko'tara boshlagan va eski binolar loysuvoq qilingan. Biroq keyin hammasi yana o'z holicha qolib ketgan. Bugun Alloma qabri joylashgan manzil o'sha Qarshi tumanidagi Qovchon qishlog'ida joylashgan, lekin bugungi kunda aholi yashayotgan joy aynan o'sha maqbaraning orqa tarafidan joylashgan. Lekin bugungi kunda maqbaraning holatiga qaralsa, bu maqbara peshtoqi teskari tarafda turibdi, ya'ni bugun aholi yashaydigan tarafda emas, teskarisi. Bundan bitta xulosa qilish mumkin, ayni paytda o'sha hozirgi Qovchinda o'rnida Ibson degan qadimiy shahar bo'lgan deyishadi. Aynan o'sha Ibson, demak, avval o'sha peshtoq qaragan tarafda bo'lgan va aholi keyinchalik o'z makonini o'zgartirgan. Oradan 1000 yildan oshiq vaqt o'tyapti va keyinchalik o'sha aholi joyini o'zgartirib boshqa joyga ko'chgan va o'sha bugungi manzil bir qadar qarovsiz holi qolishiga sabab bo'lgan. Unaqa qabrda uncha buncha odamga qo'yilmagan. Shunchaki Amir Temur davridan keyingi qabrlarga marmar toshlar qo'yib kelinyapti. O'shanda ham marmar toshlarda ham o'zini shakl shamoyisiga qarab qanaqa odam ekanligini toshdan ham bilsa bo'ladi. To'rt tomoniga sustunlarda rasmlari bor, unda rezva qo'yilgan sustunlar. Bular o'z davrining ustunlari, ilmning ustunlari. O'z davrini o'sha olimlarning ustunlari degan mazmunni beradigan nima ekan o'sha shu shakl ko'rinish. Bu yerda sopoldan yasalgan. To'rt tomonda ham sopoldan. Buni saqlanib qolishi ham juda bizning baxtimiz. Shamsulayma nomi bilan ulug'langan Xalvoniy Al-Mabsud kitobi Navodir kabi asarlar muallifi. U Xassofning qozilik odobi asariga, voqealar, Al-Jami al-Kabir, katta to'plam kabi asarlarga sharh ham yozganligi ma'lum. Ammo u asarlari bizgacha yetib kelmagan. Manbalarda uning Al-Fatovo, ya'ni fatvolar, Kitob an-Nafaqot, ya'ni nafaqalar kitobi kabi asarlari borligi ham aytilgan. Ustozim Ubaydulla Uvatov tinib tinchimas olim edilar. Rahmatli
şu vaxt topdi deganlar ichi barib kelardilar qarshiga va Abulmoyn Nasafiy ziyoratgohiga, Halvoniy ziyoratgohiga o'tib ziyorat qilardilar va o'rganishga harakat qilardilar. Mana Abulmoyn Nasafiyda o'sha Tafsiratul Adilla kitobini tarjimasida ham boshqosh bo'ldilar va 4 ta kitobdan iborat kitobni o'zbek tiliga tarjima qilishga boshqosh bo'ldilar. Undan tashqari Abulmoyn Nasafiy to'g'rilarida Shamsul Ayma Halvoniy to'g'rilarida maqolalar yozdilar. Xizmat ko'rsatdilar o'sha. O'shadan tashqari qabr toshlari bo'yicha o'rgandilar. O'sha Fanlar Akademiyasi, O'zbekiston Fanlar Akademiyasini tarix institutida ishlaydilar. Shohrat Shonazarov. U kishi qabr toshlari bo'yicha katta ishlarni olib bordilar. Endi qabr har bir qabr toshni o'zi bir tarixda bir bo'lagi. Agar o'sha qabr toshni to'g'ri o'rganiladigan bo'lsa, tarix ancha ochilib qoladi. O'sha shu xizmatni Shohrat Shonazarov qildilar. Shamsiddin Halvoniyning qachon vafot etganligi haqida turlicha ma'lumotlar bor. Abdulkarim Samoniy olimni 1058-yili kechda vafot etgan deb keltiradi. Abdulaziz Naqshabiy o'zining Mo'jam kitobida 1060-yil deb qayd etgan. Imom Zahabiy esa 1064-yilda vafot etganligini ta'kidlaydi. O'rta Osiyo qomuslar kitobida ham ushbu sana ko'rsatilgan. Eng muhimi esa bugun alloma dafn etilgan maskanni obodonlashtirish, uni muazzam bir ziyoratgohga aylantirish dolzarb bo'lib turibdi. Mana shu katta bir ko'z oldim, o'ngimda bir ensiklopediya keladi deb gap boshladim. Shu ensiklopediyadan bir sahifasi Shayx Shamsul Ayma haqlarida ketyapti, Halvoniy haqlarida. Buni endi olimlarimiz, ayniqsa o'sha arabshunos olimlarimiz, islomshunos olimlarimiz bu kishilarni hayotini, faoliyatini yaxshilab o'rgansalar, endi O'rta Osiyodan, aynan O'zbekistondan o'z vaqtida o'sha haram masjidlarga borib imomlik qilgan bir insonni hayot faoliyati ochiladi. Shunday odamni qabri shu yerda turib. Bu ham xuddi Maturidiy hazratlariday, İmam Buxoriy hazratlariday, Abulmoyn Nasafiy hazratlariday, Zamaxshariy hazratlariga o'xshagan yana bir katta bir buyuk shaxs elimizga ma'lum bo'ladi, butun dunyoga ma'lum bo'ladi shunday shaxsni aynan shu yerda yashaganliklar. Darhaqiqat Shamsiddin Halvoniy kabi hali to'liq o'rganilmagan zotlarning ilmiy merosini aniqlash, asarlarini topish va tadqiq etish, nomini abadiylashtirish zamon talabidir.